Hop, qaranglar endi. Mana shunaqa mashinka. Bu jemfer yonini tikib beradigan mashinka bu bakovoid. Endi bunda bitta muammo. Shu oddiygina oyog'ini ko'taradigan nimasi, mexanizmasi. Shuni ochish uchun buni masalan shu prujinasini chiqarish uchun yoki bu prujinasi teskari bo'lib qolgan stoper bu yoq tepada bo'lishi kerak edi. Shuni tepaga qo'yish uchun butun mashinkani so'kish kerak. Butun mashinkani ochish kerak hamma joyini. Tepa qopqog'lari, bu yoqdagi mexanizmalar, oldidagi tishlari hammasini ochmasangiz buni chiqara olmaysiz. Shunaqa qilib yopishib, shunaqa qilishgan bu mashinkani. Nemislar chiqargan buni, nemislar miyasi işte. Endi buni boshini sökmasak chiqmayapti. Nemis mashinasi. Ko'ryapsizlarmi? Oddiy mana shu prujinani olish uchun hamma joyini ajratish kerak mashinkani. Mana. Endi buni to'g'rilab taqib qo'yaman joyiga. Shu bu oddiygina oyog'ini, masalan, shu ikkita tishi bor. Bu tish bilan bu tish orasini ochib beradi. Orasiga material qo'yib tikiladi keyin. Xuddi to'g'irchoq deb lakkasini ko'tarayotganda tushuninglar.